Ketdi. Assalomu alaykum. Men Farg'ona davlat texnika universiteti ishlab chiqarishni boshqaruv fakulteti bank ishi audit yo'nalishi 3-bosqich talabasi Soljon Dostonbek bo'laman. Bizga hozirda iqtisodiy tahlil fanidan biror bir korxona tashkilotini marketing faoliyatini o'rganish topshirig'i berilgan. Men hozirda Quva tumanida joylashgan Asl Ideal Mebel MCJ faoliyati bilan tanishgani keldik. Hozir biz Asl Ideal MCJ Hiloliddin bilan suhbat olib boramiz. Assalomu alaykum. Biz hozir biz iqtisodiy tahlil fanidan shu biror bir korxona tashkiloti marketing faoliyatini o'rganish bo'yicha intervyu olish topshirig'i berilgan. Siz qachondan beri bu faoliyatni olib borasiz? Mebelchilikni? Bu korxonamiz shu dadam korxonaga asos solgan. Hozirda men ishlarimni davom ettirib kelyapman. Shu 2000-yildan beri o'z faoliyatini ko'rsatib boradi. Mijozlarga shu mebel mahsulotlari yetkazib berish bilan shug'ullanadi. Har xil turdagi. Necha xil turdagi mahsulotlar ishlab chiqarasiz? Xo'p, asosan biz заказ asosida ish qilamiz. Xo'p, mijozni zakaziga qarab tutgan holatda har xil stol, stullar, ofisni, har xil oshxona mebellari, har xil turdagi mebellar ishlab chiqariladi. Qanaqa zakaz tushsa, o'shanga qaragan holda ishlab chiqariladi. Hozir korxonangizni asosiy mijozlari qayerda, qayerlarda sotasiz bu mahsulotlarni? Asosiy mijozlarimiz shu Telegram orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali keladi asosan. Shu. Mana hozir mahsulotlaringizni reklama qilishda eng yaxshi usul qaysi deb o'ylaysiz hozirgi kunda? Hozirda asosan Telegram orqali savdo qilyapmiz. Endi Instagramga ham joylashni boshladik. Shu mahsulotlarimizni endi sekin-sekin rivojlantiryapmiz reklama asosida. Hozir marketing faoliyatida eng samarali usullar qaysi deb o'ylaysiz hozirgi Hozirgi kunda? kunda endi asosan shu ijtimoiy tarmoqlar bo'lib qoldi. Instagram, Telegram. Xaridorlarni jalb qilish uchun qanday chegirmalardan foydalanasiz? Endi ora-orada aksiyalar o'tkazib turamiz, ya'ni shu narxlarni tushirgan holatda. Shu. Raqobatchilar orasida ustunligingiz nimada deb o'ylaysiz? Ustunligimiz endi mebel mahsulotlarimizda shu sifatliligi, keyin narxini arzonligi. Hozir faoliyat olib borayotgan joylaring bitta shetmi yo yana bormi bunaqa? Faoliyatimiz bu yerda bor, keyin sanoat zonada, keyin Quvamiz markazida ham joylashgan. Ikkita joyda bor filialimiz, bundan tashqari. Hozir faoliyat olib borayotgan korxonangizni asosiy aktivlar kapitali qancha miqdorda, necha pulni tashkil qiladi? Shu bir yillik kapitali shu 600-700 mingdan atrofida. Mijozlarga taklif va istaklaringiz? Istaklaringiz endi shu bizdan mahsulot olishsin, sifatli mebel kerak bo'lsa. Marketing faoliyatida bir muammolarga duch kelganmisiz bungacha? Endi hozirgi kunda muammo shu reklama ishlari bo'lyapti, ya'ni narxlarni oshib borishi. Shu asosan muammolar. Kelajakda qanday rejalaringiz bor marketing faoliyatini? Marketing faoliyatini rivojlantirib, shu reklama ishlarini yana rivojlantirib, seximizni yanada kengaytirish, ko'proq mahsulot ishlab chiqarib, xalqqa yetkazib berish. Mijozlar mahsulotlaringizdan qanchalik mamnun bo'lasiz hozir? Mijozlar topshirganimizdan keyin xursand bo'lgan holatda qabul qilishyapti. Bo'ldi, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Gule, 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 gule. Ha. Kurmancı hera gule, Hera dile mine, وربع من gule. Ez bete tünem, Ha, Gule tücanemni, gule estehiz dikim. Gule ez bete namım.